Yo'l harakati qoidalarining buzilishini avtomatik qayd etuvchi moslamalar, ya'ni radarlarni yo'lning qaysi burchagida o'rnatilganini deyarli barcha haydovchilar yaxshi bilishadi. Turli ko'rinish va hajmdagi radar hamda kameralar harakat tezligini pasaytirish, turli qoidabuzarliklarni oldini olish uchun o'rnatiladi albatta. Navoiylik 28 yoshli haydovchining harakatiga esa ana shu kabi radarlardan biri anchagina xalal beribdi shekilli. Uning sabri moslamani obyektivini yo'lning boshqa tomoniga burib qo'yishgacha borib yetibdi. Qanday deysizmi? Lavhada ko'ramiz. Radar avtomashinalarning harakatlanish tezligini aniqlovchi foto va video qayd etuvchi ushbu moslamalar asli yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan. Tezlikni jilovlash maqsadida ushbu moslamadan barcha mamlakatda foydalanishadi. Ming afsuski, haydovchilar radarlarga nisbatan salbiy munosabatda. Tezlikni me'yordan oshirganlik uchun belgilangan jarima jazosidan bezigan haydovchilar doim bundan nolib yurishadi. Axir buning yechimi oddiy: qoidalarga amal qilish, tezlikni nazorat qilishning o'zi kifoya. Navoiy viloyati Navoiy shahri Islom Karimov ko'chasida Qiziltepalik 28 yoshli fuqaro Matiz rusumli transport vositasida viloyat hokimligi tomonga harakatlanib kelayotib, yo'lning qatnov qismida joylashtirilgan statsionar radar qurilmasiga ko'zi tushadi. Kutilmaganda mashinani to'xtatib, u eng yaxshi tushida ko'rgan voqeani amalga oshirish uchun boradi va radar qurilmasini boshqa tomonga qaratib o'girib qo'yadi. Tezlik oshirib, shu nima qilib tushaydi-da endi. Tuylaydik, boraydik, dag'dan shib ketib, radar keladi, palasa keladi, u keladi, bu keladi. Jonga ham tegib ketdi, keyin alam ustida. Shu nimada farqotdi yo'lda bor ekan. Keyin hech kim bilmasa kerak deb o'g'dan bu yoqqa qaradim. Kameralar ham yo'g'ida bilmayman, qayerdan ushladi, nima qildi. Bordimda astagina radarda o'rlimda bunaqasiga qo'yib qo'ydim, gullarga qaradim. Neki yomonlik kelsa, o'zingdan deyishadi. Huquqbuzarlikka javobgarlik masalasi muqarrar, jarima ham o'z-o'zidan yozilmaydi. Buni yaxshi anglamayotganlar hali hanuz bu kabi xatti-harakatlari bilan o'zlariga ortiqcha muammo orttirayotganlari boshqalarga ham xulosa bo'lishi lozim. Shu kuningizda kuzatuv kameralari orqali mazkur fuqaroning shaxsiga aniqlik kiritilib, boshqarma binosiga olib kelindi. Haydovchiga nisbatan tegishli hujjatlar rasmiylashtirib, ko'rib chiqishlik uchun Navoiy shahar ichki ishlar bo'limiga jo'natildi. Shu fuqaroga qilgan ishi yuzasidan jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimaganligi sababli profilaktik suhbatlar olib borildi. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, joriy yilning boshidan shu kunga qadar 14577 ta tezlikni me'yordan oshirish bilan bog'liq qoidabuzarlik holati qayd etilgan. 3 martadan ortiq shunday qoidabuzarlik sodir etgan haydovchilarning ko'pchiligi bilan kvadratlarga biriktirilgan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan xonadon-xonadon yurilib, profilaktik suhbatlar amalga oshirilgan. Bu kun Munira Otamurodova va Doniyor Eshniyozov, Navoiy.